Marhamat, kutib oling Yer planetasining yengilmas jamoasi. Darvozada Gigi Buffon. Himoya masxaraboz Dani Alves. Paxmoqsoch Marcelo. Gladiator Sergio Ramos. Mr. Leonardo DiCaprio. Yarim himoya chizig'i Geniy Luka Modric. Mashina Toni Kroos. Geniy Andres Iniesta. Hujum chizig'i Goat Lionel Messi. Tojsiz qirol Neymar. Barcha davrlarning eng kuchli hujumchisi Cristiano Ronaldo.